Buxoro shahridagi yana 3 ta hududda piyodalar yer osti o'tish yo'llari barpo etildi. Buxoro shahridan o'tuvchi M37 Samarqand-Buxoro Turkmanboshi avtomobil yo'lining 272 km qismida, ya'ni Jondor avtoshoh bekati oldida. Undan keyingisi esa Qaymurtazoyev ko'chasi, ya'ni markaziy dorixona old tomonida. Yana bir piyodalar yer osti o'tish yo'li Buxoro Davlat universiteti oldida, ya'ni Muhammad Iqbol ko'chasida barpo etildi. Bugun har uchala inshootning ham tantanali ochilish marosimi o'tkazildi. Unda viloyat va shahar hokimliklari, sektorlar rahbarlari, mahalla faollari, nuroniylar, yoshlar, umuman keng jamoatchilik vakillari ishtirok etishdi. Transport vositalari harakatining ko'paygani hisobiga me'yoridan ortiq yuklama bilan ishlayotgani bois tirbandliklar yuzaga kelayotgan edi va bu ko'chalar yo'l transport hodisalari ro'y berish ehtimoli yuqori bo'lgan hududlar edi. Shahrimizning eng serqatnov hisoblanadigan markaziy ko'chalarida piyodalar yer osti o'tish yo'llarining barpo etilishi yo'l harakati qatnashchilari xavfsizligini ta'minlashga qaratilgani bilan ahamiyatlidir. Ushbu loyihaga jami 25 milliard so'm miqdordagi pul mablag'lari yo'naltirilgan. Har yil birta ikkita baxtsiz hodisa ana shu yerga bo'lib o'tirar edi. Ana endi biz o'ylaymizki, ana shu baxtsiz hodisalarni yo'lini olib, ana shunday odamlarni tavsiyalarga javoban ana shunday tunnelni bizga qurib berdilar. Mingdan ming rahmat. Yer osti o'tish yo'llari o'ziga xos me'moriy yechimga ega, umumiylik va zamonaviylik uyg'unlashgan holda barpo etilgan. Inshootlarning foydalanishga topshirish marosimida so'zga chiqqan viloyat hokimi Botir Zaripov barchani yangi inshootlar qolaversa yangi yil bayrami bilan samimiy muborakbod etdi va manzil sari oshiqqan har bir yo'lovchi uchun sog' va xavf-xatarsiz yetib borish muhim ekanligini ta'kidladi. Butun mamlakatimiz kabi Buxoro viloyatida ham ko'plab bunyodkorlik inshootlarini qurish yili bo'ldi. Viloyatimiz bo'yicha 8 ta mana shunday shu yil davomida yer osti o'tish yo'laklarini qurib foydalanishga topshirdik. Albatta, bugun mana shu eng gavjum joylardan biri mana shu maskanda bu obyektni qurilishi albatta bu yerdan avvalambor mana shu oliygohimizda o'qiyotgan talabalarimiz uchun juda katta qulaylik tug'diradi. Qolaversa butun xalqimiz uchun shahrimizni eng gavjum joylaridan biri o'ylaymanki bu haqiqatdan ham mana shu yerda yashovchi aholi uchun ham juda katta sharoitlarni yaratadi. Men Buxoro shahridagi 40-chi maktabda qator yillar ishlab keldim. Biz ishlagan davrlarda bolalarning xavfsizligini ta'minlash maqsadida yo'l ustida erkak o'qituvchilarni qo'yar edik. Chunki bu yerda avtomobil juda serqatnov bo'lganligi sababli. Mana bugun yangi yil arafasida bizga juda katta sovg'a, katta tuhfa bo'ldi. Yurtimizda olib borilayotgan ushbu islohotlar zamirida asosan inson manfaatlari yotadi. Buni yaqqol dalil sifatida mana bugun ochilayotgan yer osti yo'li bunga misol bo'la oladi. Bugungi kunda shu yerdan o'tadigan fuqarolarimiz, qolaversa o'quvchilarimiz uchun juda ham katta imkoniyat bo'ldi. Men 40-chi maktabdan 10-chi sinf o'qiyman. Bu yer osti yo'li qurilishi bizni xavfsizligimiz va qulayligimizni ta'minladi va prezidentimizga 3-chi sinf qo'shgan quruvchilarga katta minnatdorchiligimni bildiraman. Men o'ylaymanki, bu juda ham katta sovg'a bo'ldi. 2024 yilda bu bizni xavfsizligimizni ta'minlaydi va qolgan xalqdoshlarimiz uchun menimcha bu juda katta sovg'a bo'ldi. Buni yechimini topganlar uchun va prezidentimiz uchun va quruvchilar uchun alohida kattakon rahmat. Tadbirda yer osti piyodalar o'tish yo'llari qurilishida alohida jonbozlik ko'rsatgan yo'lsoz muhandis quruvchilar mehnati alohida e'tirof etildi. Ular munosib rag'batlantirildi. Boboqulov Jahongir Adham o'g'li taqdirlanadilar. Viloyatimizda kelgusi 2024 yilda yana 15 taga yaqin gavjum choraha va tirband yo'l bo'yida yer osti va usti piyodalar o'tish yo'llarini barpo etish ko'zda tutilgan.